Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Bugun Data Kids yo'nalishimiz bo'yicha naqd ikkita guruhga ochilgan. Bittasi robot texnika, ikkinchisi kompyuter soatxonligi. Birinchi darsga ota-onalar ham kelishgan. Ular ham darsga baho berishadi. Keling, ularning taassurotlarini birga ko'ramiz. Assalomu alaykum. O'zbekov Sherikboy. Sherikboy aka, siz qaysi kursimizga farzandingizni olib keldingiz? Robot texnikasiga olib keldim. 10 yoshida farzandim. 10 yoshida, juda yaxshi. O'zi qiziqib keldimi? Ha, o'zi qiziqib keldi. O'zi qancha paytdan beri aytaradi. Olib boring, olib boring, men olib keldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib yuborsangiz. Bo'ranova Go'zalman. Farzandingizni qaysi kursga olib keldingiz? Shu kompyuter nasi bo'yicha? Kompyuter savodxonligi bo'lsa kerak, to'g'rimi? Xo'p, birinchi dars qanaqa bo'ldi? Yoqdimi sizga birinchi dars? Ajoyib zo'r. Ajoyib zo'r. Farzandingiz necha yoshda o'zi? 12 yosh qita xolasi. 12 yoshda kompyuter savodxonligi. O'zi qiziqib keldimi yoki o'zingiz olib keldingizmi? O'zini qiziqishi bor edi, da. Shu o'zining qiziqishi bor, to'g'rimi? Darsh ketamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib yuborsangiz. Ismim Obidjon. Obidjon aka, farzandingizni qaysi kursimizga olib keldingiz? Kompyuter soqolik. Farzandingiz necha yosh hozir? 11 yosh. O'zi qiziqib keldimi yoki o'zingiz olib keldingizmi? Yo, o'zi qiziqib keldi. Xo'p, birinchi dars sizga qanaqa bo'ldi? Yaxshi. Hozir ko'rib o'tirdim, yaxshi lekin. Yaxshi. Qiziqishi bor. Xudo xolasa davom ettiramiz. Endi 2 oylik kurs ekan, 2 oy emas. Xudo xolasa bir 5-6 yil shu yerda bo'ladi. Xudo xolasa yetik bir mutaxassis bo'lguncha qadar shu yerda o'qitamiz. Xo'p, niyatingizga sog' bo'ling, rahmat sizga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingizni tanishtirib yuboring. Umid odam. Umid aka, farzandingizni qaysi kursimizga olib keldingiz? Kompyuter savodxonligini olib keldik. Necha yosh farzandingiz? Hozir 12 yosh. O'zi qiziqib keldimi yoki o'zingiz majburlab olib keldingiz? Yo, endi qiziqishi bor edi, endi maktab tamom bo'lishiga qarab kanikulku bu yonda shug'ullanib boshlasin dedik. Bekor yurmasin. Mana bu xonada orqamdagi kompyuter soatxonligi bo'yicha birinchi dars bo'lyapti. Ota-onalar ham darsga kirib o'tirishlari mumkin. Bu birinchi dars. Darsga baho berib, keyin kurslarga yozilishlari mumkin bo'ladi. Mana hozirgina kompyuter soatxonligi kursi ota-onalar bilan biroz suhbat qildik. Endi ko'raylikchi, robot texnika kursi ota-onalari darsni qanday baholashyapti? Mana ko'rib turganingizdek, hozir biz robot texnika kursi xonasi oldidamiz. Mana bu qatorda birinchi qatorda ota-onalar o'tirishibdi. Kompyuterlar oldida esa bolajonlar o'tirishibdi. Darsni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni tanishtirib yuboring. Jumaniyaz Qoniyor. Farzandingiz necha yoshda o'zi? 8. Qayerdan bildingiz bunaq kurs borligini? Shu televizorda ko'rdik. O'zingiz olib keldingizmi yoki farzandingiz qiziqish bildirdimi? O'zim keldim. O'zi shunday narsalarga qiziqadi. Aha. Birinchi dars qanaqa bo'ldi? Yoqdimizki birinchi? Yoqdi, darsdan ko'rdingizmi? Xudo xolasa. Bizning taassurotlarini ko'ramiz-ku. Nechki yoqib qolmasa, xudo xolasa. Ko'rdingiz, bo'ldi. Xo'p, bizlardan ham sabr. Sog' bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum. O'zingiz tanishtirib yuboring. Vaalaykum assalom. Sultonov onasi bo'laman. Birinchi darsga kelibsiz. Qanaqa bo'lyapti birinchi dars? Yaxshi. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Farzandingiz necha yosh hozir? Hozir farzandim 5-chi klass, 12 yosh bo'ldi. 12 yoshda. Xo'p, robot texnikani qayerdan bildingiz bunaqa kurs borligini? Shu bolam o'zi shu internetga kirib bildi o'zi, hova. Hozirgi bolalar haqiqatdan ham o'zlari qidirib topishadi. Hova, o'zi topdi. O'zi shu olib boring deb erroq yozilib ketyapti ikkalib. Bugun demak birinchi darsga keldik. Birinchi darsga keldik. Yaxshi. Mana do'stlar, bugun robot texnika hamda kompyuter soatxonligi kursi o'quvchilarimizning ota-onalarining birinchi dars fikrlarini bilib oldik. Agar sizning ham farzandingiz bizda o'qishni xohlasangiz, biz sizni datada kutamiz.